Bugungi koronavirus pandemiyasining salbiy ta'siri bilan iqtisodiy faollik pasaygan paytda aholi bandligi masalasi alohida e'tibor talab etadi. Shu bois inqirozga qarshi jamg'armadan jamoat ishlari jamg'armasiga qo'shimcha 200 milliard so'm ajratildi. Ushbu mablag'lar odamlarni ish bilan ta'minlash, buning uchun mahallalarda qo'shimcha infratuzilma obyektlari qurishga yo'naltiriladi. O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vaziri Nozim Husanov bilan suhbatimiz aynan mana shu mavzuda bo'ldi. Mutasaddidan respublikamizda koronavirus pandemiyasining iqtisodiyotga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha qilinayotgan va amalga oshirilishi ko'zda tutilayotgan ishlar haqida so'radik. Xabaringiz bor, hurmatli prezidentimizning o'sha farmonlari bo'yicha maxsus chiqarilgan farmon, ya'niki o'sha karantin vaqtida koronavirus pandemiyasini iqtisodiyotga, demak, salbiy ta'sirlarni yumshatish bo'yicha bir nechta chora-tadbirlar ko'zda tutilgan. Shu bilan birgalikda mana o'sha ishsiz bo'lgan fuqarolarimizni, demak, jamoat ishlariga jalb qilish masalasida bizni o'sha Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligiga ham inqirozga qarshi kurashish jamg'armasidan mablag'lar ajratildi. Ya'ni o'sha 200 milliard so'm miqdorida mablag'lar ajratildiki, barcha hududlarda ishsiz bo'lgan fuqarolarimizni, demak, uyda o'tirib qolgan fuqarolarimizni jamoat ishlariga keng jalb qilish maqsadida shu mablag'lar ajratildi. Bilamizki, hozir mana juda ham ko'plab, demak, korxonalarimiz, tadbirkorlik subyektlari yoki bo'lmasa xizmat ko'rsatish subyektlari o'zlarini karantin vaqtida ish faoliyatini to'xtatishdi. Albatta, o'z-o'zidan savol tug'iladi. Bu yerda endi o'sha ishlagan ko'pchilik, demak, fuqarolar, ular aksariyati kunbay ishlashgan, ya'niki, misol uchun, o'sha xizmat ko'rsatish shoqobchalarida, deylik, umumiy qatnash shoqobchilari bo'lishi mumkin yoki boshqa bir ko'ngilochar, demak, servis korxonalari bo'lishi mumkin. Ular kunbay ishlab, kunbay haq olishgan. Va bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib turibmizki, ayrim fuqarolarimizda qiyinchiliklar paydo bo'lmoqda. Shuning uchun mana shu farmon orqali shu mablag'larni tizimli ravishda maqsadli ishlatilishi bo'yicha biz vazirlikda shunday bir qaror qildikki, men o'zim boshqa o'rinbosarlarim viloyatlarga, hududlarga chiqib, shu narsada joydagi tuman hokimliklariga, fuqarolarga yaqindan amaliy yordam berish ishlarini tashkil qildik. Jumladan mana bugun mana o'tgan kuni Namangan viloyatini bir qancha tumanlarda, Pop, Kosonsoy tumanlarida, Uchi tumanlarida bo'lib, bugun mana Andijon tumanlarida, mana hozir Baliqchi tumanida o'tiribmiz. Kecha o'sha Marhamat tumanida bo'ldik. Joylarda fuqarolarni jamoat ishlariga jalb qilish masalasi bilan amaliy yordam ko'rsatib kelmoqdamiz. Mana misol tariqasida oladigan bo'lsak, jamoat ishlari deganda nima ishlar o'zi kiradi bu narsaga? Albatta, biz o'rganganmiz mana shu hududlardagi obod qishloq, obod markaz, obod mahalla dasturga tushgan mahallalarimiz. Qolaversa, hozirgi kunda hududlarimizda u dasturga tushishdan qat'iy nazar tushmagan bo'lsa ham, hududlarimiz fuqarolarimiz o'zini o'sha yashash joyini chiroyli, go'zal qilish uchun, fuqarolarimizga yaxshi imkoniyat yaratish uchun ishlar olib borilmoqda. Obodonlashtirish ishlari, ya'niki o'sha mavjud ariqlarni tozalash, ko'chalarni, daraxtlarni oqlash bo'yicha, yo'laklarni tartibga solish bo'yicha mana shu ishlarga, demak, o'sha bo'sh o'tirgan fuqarolarimizni jalb qilish yo'nalishi. Yoki bo'lmasa, bilamiz, mana ko'plab o'sha investitsiya dasturiga tushgan ijtimoiy soha obyektlarining qurilishlari bor. Mana xususan agar aniq gapiradigan bo'lsak, Andijon viloyatida ham mana bu yilga 118 ta shu ijtimoiy soha obyektlarining qurilish nazarda tutilgan, mablag'lar ajratilgan, bu ishlar boshlangan. Biz bilamizki, qurilishda asosan nimalarga bog'liq bo'ladi? Samarali bo'lish uchun albatta mablag'lar ajratilishi va ishchi kuchi ko'pligi bo'yicha bunda yaxshi bir tizim bo'ldiki, ish beruvchiga imkoniyat paydo bo'ldi, ish izlovchiga imkoniyat, yana qo'shimcha bilan ishga olish va tadbirkorga rag'bat. Ya'niki, o'sha qurilish ijtimoiy soha obyektlarini qurilish qilayotgan tadbirkorimiz ishchilarni ko'paytirish orqali albatta bu o'sha qurilish obyektini sifatliroq, qisqa muddatlarda topshirishga unga imkoniyat bo'ldi va rag'bat. Ya'niki, biz o'sha jamoat fondimizdan bu o'sha qo'shimcha jalb qilingan ishchilarga o'sha ularni ish haqlarini ta'minlab beramiz, qoplab beriladi. Yana bir tomoni bu o'sha, demak, maxsus ishchi komissiyamiz bor, xabaringiz bor, o'sha inqirozga qarshi kurashish komissiya tuzilgan. Shu komissiyaning qarori bilan karantin davrida jamoat ishlariga jalb qilingan fuqarolarimizga ish haqlarini har 5 kunda to'lab borish tartibini belgilab oldik. Oldin bu mexanizm bo'yicha, demak, 15 kunda avans berilardi va 30 kunlik ish yakuni bo'yicha berilardi. Mana o'sha fuqarolarimizga qulaylik yaratish maqsadida ular o'sha o'z vaqtida daromadlarini olib, o'sha oilalariga deylik, shu oziq-ovqat, boshqa mahsulot ishlatish uchun qulaylik yaratishdi. Shu har 5 ish kunida, demak, ish haqi berish tizimi yo'lga qo'yildi karantin vaqtida. Shu bilan birgalikda mana tumanlarimizda, mana kecha o'sha Namangan viloyatida, demak, To'raqo'rg'on tumanida bo'lganimizda tuman hokimligi juda ham bir yaxshi tashviqot berdilarki,
Mana bilamiz hozir barcha hududlarda dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. O'sha SES xodimlari deymiz. SES xodimlari tomonidan joylarda barcha bozorlarda, umumiy o'shaligi oziq-ovqat savdo shoxobchalarida yoki bo'lmasa aholi o'tadigan yo'laklarda hammasida qolaversiki barcha mahallalarda o'sha dezinfeksiyalash ishlari amalga oshirilmoqda. Albatta bir muammoni bildik, bu yerda SES xodimlari yetarli emas. Shuning uchun mana To'rqo'rg'on tumanida o'sha hurmatli hokimimiz demak bir yaxshi taklif berdilar. O'sha tumandagi mavjud bo'lgan demak ishsiz fuqarolar. Bunda birinchi navbatda bilamiz o'shaligi ayrim bir xil vaqtda o'sha SES tizimida ishlagan. Lekin bugungi kunda deylik ishsiz bo'lgan fuqarolarimiz yoki bo'lmasa tibbiyot kollejlarini bitirgan yoshlarimiz bor. Yoki bo'lmasa mashhur sohada bir aloqador bo'lib ishlagan fuqarolarimiz borki, bugungi kunda ishsiz. Mana shu fuqarolarning 50 nafarini mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tizimi xodimlari birgalikda aniqlab, biz bilan birgalikda ularni o'sha SES orqali jamoatchilikka jalb qildikki, mana bugungi kunda o'sha fuqarolarimiz hammasi o'zining mahallasida dezinfeksiya ishlarini amalga oshirishda ko'mak bermoqdalar. Yana bir yo'nalishimiz, mana bilasiz, hozir karantin davrida hamma hududlarda o'sha demak ogohlikka da'vat qilish bo'yicha qo'shimcha demak o'shaligi ichki ishlar xodimlari tomonidan postlar tashkil qilingan. Albatta, ichki ishlar xodimlari endi postlar ko'p qo'shimcha tashkil qilingani uchun bu yerda ham ularga ham yordam berish kerak. Mana shu borada ham bilamiz, har bir tumanda o'sha harbiy xizmatni o'tab kelgan va bugungi kunda ishsiz bo'lgan yoshlarimiz ham bor. Ular harbiy xizmatga borgan, shuni qishgan, tartibni bilishadi. Mana shu yoshlarni ham biz demak shu jamoat ishlari orqali jalb qilib, jamoamizdan ularga pul to'lash yo'li tizimini yo'lga qo'ydik va ushbu yoshlarimiz o'sha ichki ishlar xodimlari birgalikda o'sha tumandagi kirish chiqish postlarida birgalikda kak o'sha haligi xalq posbonlari sifatida ish olib borishmoqda. Bu ham juda yaxshi natijasini berdi. Mana va bu yerda yana bir masala. Demak, fuqaro karantinga qo'yilgandagi o'zini o'sha demak muhim yashash joyida u yerga albatta hamshiralar biriktirish kerak. Mana bunda uchinchi yo'nalish yana paydo bo'ldi. Ya'niki o'sha aytganimizdek, qaysidir vaqtda o'sha sog'liqni saqlash tizimida ishlagan, lekin bugungi kunda ishsiz bo'lgan fuqarolarimiz yoki bo'lmasa o'sha tibbiyot sohasida o'qishlarini, oliygohlarni bitirgan bo'lishi mumkin, kollej bitirganlar yoshlarimizni demak, sog'liqni saqlash tumandagi tizimni orqali ishga jalb qilib, bu hamshiralar, ya'niki o'sha birinchi navbatda patronaj tizimi, o'sha boquvchisi yo'q bo'lgan qariyalarimiz bor xonadonda, ularga o'sha ko'mak berish, ulardan xabar olib turish masalasida jamoat ishlar jalb qildik va o'sha karantinga qo'yilgan xonadonlarimizga demak borib ularga kerakli tushuntirishlar berish bo'yicha qo'shimcha hamshiralar xizmatini mana shunday jalb qildik. Mana bu yerda ham o'sha ishsiz o'tirgan fuqarolarimizga ish bo'ldi. Ham bu yerda o'sha hozirgi kundagi sinov davrida o'sha tuman hokimliklari tomonidan olib borayotgan, hukumatimiz tomonidan olib borayotgan siyosatga qo'shimcha yordam tizimi shakllandi. Shu bilan birgalikda mana bilamiz, qishloq joylarda aksariyat aholimiz o'zining tomorqasiga ega. Mana biz hozir o'sha kambag'alchilikka qarshi demak qisqartirish borasida Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, tumandagi iqtisod bo'linmalari va mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi xodimlari birgalikda o'sha mahallabay, xonadonbay integratsiya qilib, xonadonlar o'rganish jarayoni ketmoqda. Sekin asta-sekin o'sha albatta sanitariya, shu gigiyena vositalarini qo'llagan holatda sekin-sekin bu narsa jarayon ketyapti. Va shunda ma'lum bir miqdorda aniqlangan xonadonlar borki, qaysi kim ijtimoiy himoyaga muhtoj, ularga yordam kerak. Mana yaqqol misol, mana Andijon viloyatida, mana Paxtaobod tumanida, mana deylik o'sha Fayzobod mahalla fuqaro yig'inida ham mana shunday 5 nafar shunday oilalarga ularni o'zini tomorqa yeri mavjud. 4 sotiq, 5 sotiq tomorqa yeri mavjud va bularga o'sha ularni o'zining roziligi bilan taklif bilan chiqishgan. Demak, o'sha maxsus jamg'armamizdan subsidiya, ya'niki o'sha ularga yordam puli berish orqali o'sha kichkina 2 sotiqlik o'zining tomorqasida issiqxona. Issiqxonani ta'minlab, olib borib qurib beriladi. U yerda fuqarolarimiz shu issiqxonaning ichiga mana endi tumanda o'sha pomidor yoki bo'lmasa bodring, bolgarskiy, baqlajon mahsulotlarini ekib, bu hozir mana bilamiz, vodiy salqin harorati uni o'sha klonka ostiga ekilgandan keyin bu mahsulotlarning yetishishi bir oy vaqtliroq bo'ladi. Albatta, bu bilan biz ertaga ham oilaga munosib daromad manbai bir shakllanadi, ham o'sha oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha bozorimizga ertaga 2 oydan keyin mahsulot chiqadi. Buni ham hozir mana o'ylashimiz kerak, bu sinov vaqtida ochig'i fuqarolarimizga imkoniyat bersak, mana shunday shaxsiy tomorqalarni rivojlantirish bo'yicha aynan shu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarimizga bu subsidiyalarimiz bor shakllangan. Hozir mana demak aprel oyida aynan ekin tekin vaqtida bu narsani biz jadal hozir respublikamizning barcha hududlariga bizni o'sha Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi xodimlarimiz joylarda mahallabay yurishib fuqarolarga shu imkoniyatdan foydalanishni tashviqot ishlarini olib borishmoqda. Kezi kelganda aytish kerakki,
karantin vaqtida ayrim vazirlik tizimlarining ishlari ozgina cheklangan bo'lsa, bizni vazirlikni, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligini xodimlar oldi, mas'uliyat bir necha karra oshdi. Hurmatli prezidentimiz topshiriqlari bo'yicha, shu kambag'alchilikni qisqartirish bo'yicha, shu Xitoy davlatining tajribasidan kelib chiqqan holatda qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan yerlarda, lalmi yerlarda, demak, o'sha kooperativlar tashkil qilish, ya'niki o'sha mahalladagi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan kambag'al oila a'zolaridan ularni birlashtirib, o'rtacha bir 50 nafarni birlashtirib, shu har biriga 20 sotixgacha bo'lgan yer maydon ajratib, bu yakka hududda. Mana shu hozirgi Baliqchi tumanida ham, mana orqamizda ko'rinayotgan hudud ham mana shundagi bir misol. Mana shu ishga. Mana shu yerda 1 gektardan oshiq yer hudud, qishloq xo'jaligida foydalanmaydigan yer hududdan, mana shu yerda, demak, yetakchi tadbirkor aniqlangan tuman hokimligi tomonidan. Yetakchi tadbirkor qaysiki o'sha boshqa kooperativ a'zolarini birlashtirib, nima ekin ekish kerak? Ertaga qayerda sotishdi bu narsa bo'yicha ularga yordam beradigan, ko'makchi bo'lgan, mablag'i o'zida qo'shimcha mablag'i ega bo'lgan tadbirkor. Qolgan 50 nafar kooperativning a'zosi bu shu mana shu hududdagi mahalla fuqaro yig'inida hududdagi istiqomat qilgan ishsiz bo'lgan, mehnat muhojirligi bilan vaqtida shug'ullanib kelgan, lekin bugungi kunda shu hududda qolgan. Chunki sabab bilamiz, mana hozir barcha davlatlar chegarasini yopdi. Ayrim fuqarolarimiz yillar davomida deylik qo'shni respublikalarda yoki bo'lmasa Rossiya Federatsiyasiga mehnat muhojirligiga borib, u yerda biror bir kasb bilan shug'ullanishar edi. Chegara yopilgandan keyin ular mana o'zimizni istiqomat qilgan joyida savol tug'iladi. Nima ish bilan band bo'laman men degan. Mana shu kooperativlar ularga juda ham katta imkon berdiki, kecha mana o'zimiz bir ikkita kooperativ a'zosi bilan gaplashganimizda ular xursand bo'ldi. Ular rahmat aytishdi prezidentimizga mana shunday imkon yaratib berganlarga, ya'niki o'ziga yaqin bo'lgan joyda hududdan yer ajratib berildi. Kooperativ a'zosi biz unga subsidiya berdik. 2 million 300 ming so'm miqdorda subsidiya berildi. Bu pullar hammasi kooperativ a'zolarining birgalikda kooperativ hisobraqamiga tushib, ular ko'chat olishdi bu narsaga. Yerni agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishdi, haydash va boshqa ishlarini va bugungi kunda faoliyat borib, hozir mana shu dalada o'sha qizil lovlarga ekish bo'yicha mana jarayonni o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Buni barcha tumandagi tuman hokimlariga mana shu tajribani, keng tajriba, demak, tizimli yo'lga qo'yishsak, joylardagi ishsiz bo'lgan fuqarolarni bandligini ta'minlash va ertaga oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha juda katta ijobiy natijaga erishamiz. Subsidiya degani bu subsidiya bu qaytarilmaydigan pul mablag' hisoblanadi. Bu kredit emas. Bu subsidiya o'sha aynan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarimizga beriladigan mablag'i, ular o'zlari shu mablag'ini oyoqqa turib olish uchun ishlatishadi. Joiz bo'lsa aytishimiz kerak, o'sha prezidentimizning gaplari bor, fuqarolarimizga baliq emas, qarmoq berishimiz kerak. Bular keyin mana o'zi mana bu ham shu qarmoq rolini o'ynaydi. Mana shu orqali ertaga o'sha fuqaroyimiz yerlik bo'ldi. Tuman hokimiyati qaror chiqarib, bunga davlat tomonidan yoki kooperativ asosida bo'lib bunga yer berilyapti. Unga subsidiya qilib ko'chatga, boshqa tadbirlarni amalga oshirish uchun unga mablag' beryapmiz. Mana ertaga oyoqqa turib olgandan keyin uje mahsulot yetishtiriladi. Xudo xolasa uni sotgandan keyin uje bu fuqaroyimiz kambag'al bo'lmaydi ertaga. Ayni paytda shu O'zbekistondan, aynan vodiy viloyatlarida, umuman respublikamizda Rossiyaga yoki boshqa mamlakatlarga borib ishlaydigan mehnat muhojirlarini taxminiy soni va ularni qanchasi ish bilan ta'minlash haqida bir reja bormi sizlarda? O'sha Rossiya Federatsiyasining migratsiya xizmati bilan doimiy ravishda ma'lumot almashib boramiz. Ular tomonidan taqdim qilingan ma'lumotga asosan hozirgi kunda demak O'zbekistonda o'sha mehnat muhojirlik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan, chegara yopilgan solib chiqa olmaganlarning soni oladigan bo'lsak, bu 500 mingga yaqin fuqaro tashkil qiladi. 500 mingga yaqin fuqaromiz hozirgi kunda o'sha O'zbekistonning o'zimizning hududimizda. Demak, bular oldingi yillarda muhojirlikda mehnat faoliyatini olib borishgan, lekin chegara yopilgan sababli bugungi kunda o'zimizning hududimizda mana shu fuqarolarimizdan hozirgi mana amalga oshirilgan chora tadbir orqali 100 ming 150 mingga biz reja qilganmiz shularni ish bilan ta'minlashga. Albatta, bu narsani ko'proq qilishga harakat qilamiz. Hozirgi qisqa muddatda mana shu aprel oyida va mart oyining demak birinchi 10 kunligida qisqa muddatlarda mana shu 150 ming yaqin fuqarolarimizni mana shunday turli yo'nalishdagi xizmatlarga jalb qilish orqali demak bandligini ta'minlashni reja qilib olganmiz.